Hatto shunaqa bo'lgan, uyimgacha kelishgan odamlar. Uyimga kelib, qaynonam erimga: "Sizni keliningiz yozayotgan maqolalar qaysidir oilalarni buzishiga sabab bo'ladi." Siz mani hozir huquqimni yoki mani ayol sifatida kamsityapsiz, как бы mani ham teng huquqim bor deyishgacha qo'ymadida, shu narsani gapirishimga ketvordi. Mundoq keladida, uy joyiga qaraydi: "Uy joyingiz yaxshi ekan, eringiz boqar ekan, endi bo'lib turadi oilada", deydi, o'zini ayblab ketadi. Sizni qizingizga mandagi ulug' qaynisingil uchrasa, qanaqa xohlarmidingiz desam, "A, qiz bo'lsa boshqa narsa". Kelin bo'lib bo'lgan qaynona, qaynona bo'lgandan keyin hukmronlik qo'liga oladi va hukmronlik kimga nisbatan o'tkaza oladi? Albatta, o'zini farzandiga, keliniga. Feminizmni boshqacha tushunishar ekan. Feminizmni erkak kishisiz hayot yoki erkak kishiga qarshilik, turmush qurmaslik. Bormi? Bo'ldi, yaxshi o'tirib oldingizmi? Hammasi yaxshimi? Hammasi yaxshi. Men sizni o'xshatdim. Men mana bunaqa narsalarni tushunmayman. Bo'pti, hammaga salom. Biz qaytdik, biz yana boshladik va bugun bizda mehmon. Mehmonimiz judayam серьезный mavzularda gaplashadigan mehmonlardan biri. Jiddiy. Siz gapirib turingda endi, bir bir jiddiy qo'shilishib turing. Mavzularda. Albatta, jiddiy mavzu, bu gender tenglik mavzusi. Kamola Aliyeva, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Yurist, pedagog hamda gender tenglik bo'yicha ekspert. Sizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bu ikkinchi, manimcha, bizni jiddiy mavzuga qo'l urgan mavzularimizdan biri. Taftologiya bo'lib ketdi bu yog'i. Biz o'sha haliyam Niginaxon, Shahloxon, ehtiyot bo'ling hali lekin. Xush kelibsiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Xushvaqt bo'linglar. Taklif uchun rahmat. Ko'rganimdan xursandman sizlarni. Biz ham judayam xursandmiz. Tanishganimizdan xursandmiz. Mana. Ha, chunki bizada judayam ko'p, nima deydi, savollar yig'ilib qolgan. Nafaqat savollar, umuman bizani podkastda hech qanaqa chegara yo'q. Biz, nima desam bo'ladi, eng avvalo shu kelgan mehmonlarimizni bir o'zgacha qirrasini ochib berib, ular bilan tanishishga harakat qilamiz va albatta hozirgi kunda, nima deydi, bir global mavzu bo'lgan bu, nima deydi, gender tenglik mavzusi judayam, manimcha, bugungi kunda rivojlangan mavzulardan biri va judayam sizni keyslaringiz judayam ko'p va har kuni siz, manimcha, qiynalgan ayollardan xat hujjatlar olib, ularni, nima deydi, muammolarini yechib, sizga lekin qoyil, sizga kuch quvvat bersin, chunki biza Kamola bilan ishlaganmiz Не молчи uz anaqa loyihasi bo'yicha, shu Не молчиga kelib, nima deydi, keladigan xatlar bo'yicha biza kichkina sahna ko'rinishi, ya'ni kichkina ham emas, bu bir spektakl, mini spektakl qo'yganmiz qizlar bilan. Shu 2 hafta davomida biza repetitsiya qilgan bo'lsak, ichki dunyoyimiz va psixikamiz umuman bir 360 gradusga o'zgargan. Shuning uchun man judayam ko'p gapirdim. Kamola opa, siz ham anaqa, nima deydi, bo'lishsangiz judayam zo'r bo'lardi. Rahmat, Nigina. Birinchidan, o'sha spektakl uchun rahmat aytaman butun jamoaga. Judayam ta'sirlanib, yig'lab chiqib ketganman, ko'zlarim ishib chiqib ketganman. Keyingi uchrashuvimizda ham ancha gapirishga qiynalganman, chunki emotsiyalar kelavergan, chunki judayam прям odamni ich ichigacha ta'sir qiladigan spektakl bo'lgan. Man o'ylayman, agar bu Ilhomda qo'yilsa agar yoki bir videoga olingan ko'rinishda chiqadigan bo'lsa, ko'p buni judayam katta auditoriya ko'rishi kerak deb o'ylayman. Shunda balki o'zbek jamiyatida, nafaqat o'zbek jamiyatida, butun dunyoda ayollarni hayotidagi, nima desam ekan, to'qnash keladigan muammolarga qanaqadir bir oyna bo'ladida, ya'ni ko'p, judayam ko'p qirralar u yerda ko'rsatilgan. Shuning uchun sizlarga bu uchun alohida rahmat aytaman va taklif uchun ham rahmat. Har xil podkastlarda chiqaman va ko'pincha u podkastlar, nima desam ekan, qanaqadir yo'nalishi asosan shu gender tengligi, ayollar huquqlari, qonunchilik va hokazo, ya'ni shunaqa mavzuda bo'ladi va jiddiy jiddiy mavzularda biz gaplashamiz. Kamdan kam Erkin podkastga boraman. Erkin podkastni kamdan kam, lekin borishni, kelishni xohladim, chunki mani ko'pchilik qanaqadir robot deb o'ylaydi. Unaqa emas, man ham odamman deydiku. Shuning uchun savollarga tayyorman. Qanaqa mavzuda, nima haqida gapirish kerak bo'lsa, bemalol bersanglar bo'ladi. Mani ham aytadigan gapim ko'p, Albatta. lekin birinchi sizlardan eshitaylik. Bizada savollar ko'p. Shaxsan manda birinchi beradigan savolim: bu yo'nalishga endi sohangiz bo'yicha kelgansiz, lekin aynan shu kurashga qachondan kirdingiz, nimaga kirdingiz, bilib kirganmisiz, misol uchun? Chunki man bilaman, jamiyatda agar kasallik bo'lmasa, unga davoga, nima deydi, so'rov bo'lmaydida. Aytmoqchiman, что kasallik bo'lgandan keyingina vaksina to'g'risida o'ylashni boshlashadi. Demak, bizda shu kasallik mavjud. Shu sababli, hop, shu tarix bo'yicha aytib bersangiz o'zingiz haqingizda, qanaqa qilib keldingiz? Chin dildan savolim, nimaga? Chunki oson bo'lmagan yo'nalishga kirgansiz. Rahmat savol uchun. Manga ko'p bu savol berishadi: nimaga o'zi bu mavzuni tanlagansiz, hayotdan xafamisiz, eringiz uradimi yoki yana nima, ajrashganmisiz yo bolangiz yo baxtsizmisiz, xullas, nima sabab deb. Man birinchi beradigan javobim: man o'zbek jamiyatida ayol bo'lib tug'ilganim uchun shu mavzuni tanlaganman, deb aytaman, birinchisi. Ikkinchisi, 2018-yillarda, esimda, mana shu birinchi qonun qabul qilingan, qabul qilinish muhokamasi boshlangan, xotin qizlar va erkaklar uchun teng huquq va imkoniyatlar to'g'risidagi qonun. Va bu qonun qabul qilingungacha har xil guruhlarda muhokama bo'lgan, xususan o'sha pedagoglarni ichida ham bizga treninglar o'tilgan shu mavzuda. Va o'shanda mani ichim yonishni boshlagan, ya'ni shu qonunni muhokama qilish jarayonida ichim yonish. Bu hali ilmiy ish qilmayotgan edim u paytda. Va har doim chiqib shu qonun haqida gapiradigan bo'lsam, yonib yonib gapirardimda. Ko'pchilik manga nima, judayam эмоционально tushuntirasan, judayam emotsiyalar bilan gapirasan, deb aytishardi. Man aytardim, chunki bu mavzu mani ich ichimga ta'sir qiladi ko'p narsani. Rus tilida so'z bor, откликается, shunaqa deydiku, mana shunaqa bo'lardi. Va 2019-yilda bu qonun qabul qilingan va 2019-yil man dekretga chiqib ketganman uchinchi farzandimga. Va o'shanda o'tirib uyda qaror qilganmanki, man shu mavzuda ilmiy ish yoqlashim kerak, ilmiy ish yoqlab, bu mavzuni ichidan o'rganib ko'rishim kerak. Lekin u payt faollik qilish, bir bu haqida kurash boshlash, bir o'zim platformamda bu haqida gapirish degan narsa bo'lmagan, umuman bunaqa niyat bo'lmagan. Faqat o'rganish bo'lgan, ilmiy ish qilish. Ilmiy ish qilish jarayonida bu 2 yil davom etgan bo'lsa, endi karantin bo'lgan, boshqa bo'lgan, o'qib, o'rganib, maqolalar yozib, har xil mavzularda maqolalar yozganimdan keyin ichiga kirganim sari gapiradigan gapim ko'pligi, ya'ni odamlarni, nima desam ekan, xabardorligini oshirishim kerakligi, shu mavzuni ko'proq, ko'pincha ayollarni o'zini ham ko'p mana shu huquqlarini bilmasligi, xususan o'zim yurist bo'la turib ko'p huquqlarimni bilmaganim degan mana shu masalalar o'zimda paydo bo'lish boshlagan. Va o'zimni o'sha Instagram sahifamda, shu bilan birga Twitter, hozirgi Xda yozishni boshlaganman. Va yozgan sarim ko'proq o'zimni qarashlarimni bo'ladi, nima deydi, o'zimni qarashlarimdagi bo'lgan odamlar atrofimda yig'ilishni boshlagan. Va har xil mana onlayn yig'ilishlarda, uchrashuvlarda nima qilib, 2021-yilda Kunuzga birinchi intervyuni berganman. Kunuzga birinchi intervyu o'sha Muhabbat Mamirova degan jurnalist u paytda ishlardi. Bilasizlar, Kunuz o'zbek segmentida judayam katta auditoriyasi bor. Va man u yerda oilaviy zo'ravonlik haqida intervyu berganman, bir soatlik. U intervyuda aytgan gapim, asosiy mani messejim nima bo'lgan: oilaviy mana shu zo'ravonlik bu oilaviy masala emas, bu jinoyat. Shu gapni aytganman. Ko'p masalalar, eng katta хейт ana o'shanda olganman hamma platformalarda, u Facebook, Instagram, YouTube, umuman gapirmasa ham bo'ladi. Страница larimni topib, anu угроза lar qilib, ovozingni o'chirib yur va hokazo deb, ehtiyot bo'lgin, mana shunaqa gaplargacha olganman. Shunda manda reaksiya bo'lgan, ko'pchilik manga aytgan: "Kamola, hammasi yaxshimi, там nima emasmi, o'qima kommentlarni", deb gapirishgan. Va manda наоборот o'jarligim bo'lganiga, a, demak, ko'proq odamni nima qilish kerak ekan, bu mavzuda ko'proq o'qitish kerak ekan degan shunaqa bundoq nima Tushuncha. bo'lganda, bundoq O'zgarish o'sha yerda boshlangan. Boshlanganda. И o'shanda, o'shandan keyin man boshlaganman, bo'ldi, demak, undan ham balandroq gapirishim kerak ekan, undan ham ko'proq, undan ham ko'proq ishlashim kerak ekan deb, o'shandan kuchayishni boshlagan. Va o'sha yili ilmiy ish himoya qilganman, O'zbekistonda gender tengligini ta'minlashning konstitutsiyaviy huquqiy asoslari mavzusida. Ya'ni manda to'laqonli asos bor bu mavzuda gapirishga, chunki mani ilmiy darajam bor. Ilmiy unvon, ilmiy daraja, bu mavzuni to'liq har taraflama o'rgangan odam sifatida va haligacha izlanib, o'rganib kelaman. Bu mavzuni ko'p, hamma yoqda gapiraman, hamma darajada gapiraman. Bu media bitta bir 10% qismi desa bo'ladi. Mediadan tashqari katta katta konferensiyalar bo'ladi xalqaro darajada yoki qaror qabul qilish darajasida o'tirgan, judayam katta lavozimda o'tirganlar bilan bitta o'sha muzokaralar stoliga o'tirganda ham gapiraman. Ya'ni doim bu mavzuni gapiraman, xalqaro darajadagi ekspertlar bilan uchrashuvlarda ko'p, xullas, hamma platformalarda, hamma yoqda gapiraman va faqat gapirmayman, ilmiy nuqtai nazardan tadqiqotlar o'tkazaman, treninglar o'tkazaman. Treninglar bu ko'proq o'sha sudyalar, jurnalistlarga ham o'tkazaman trening bu mavzuda yoki prokuror, ichki ishlar xodimlari bo'lishi mumkin, xotin qizlar qo'mitasi xodimlari bo'lishi mumkin. Ya'ni judayam, endi hozir sekin biznesga ham o'tyapman, asta sekinlik bilan. Ya'ni mani asosiy vazifam bu o'qitish, xabardorlikni oshirish, ilmiy tadqiqot qilish va mediada gapirish, odamlarga yetib borish uchun. Va eng asosiysi, aytganimdek, o'sha eng katta manda nima bo'lgan, demak, juda kamchilik buni tushunadi, bu mavzuni tushuntirish xohlayman degan mazmunda. Ham haqiqiy aytadiku, до кожи до костей o'qituvchi bo'lganim uchun o'qitishim kerak degan manda eng birinchi nima turadi, ta'lim berish kerak degan. Afsuski, bizni jamiyatimizda ayol kishi eshitilishi uchun, siz aytganingizdek, balandroq gapirish kerak. Afsuski, hozirgiga kelib man kuzatganim bo'yicha ancha ovozingiz ko'tarilgan, bu nima deydi, ko'chma ma'noda. Shu darajaga yetib kelgunizcha o'zingizni atrofingizdagi uchragan qarshiliklar? Eng birinchi qarshilik eng yaqinlarimdan bo'lgan. Ну, tabiiy. Bu har doim. Klassika deydiku, buni hamma yoqda aytaman. Eng yaqinlarim, oilam, yaqinlarim, atrofimdagi odamlar, turmush o'rtog'im, rahmatli qaynonam, endi qaynotam ham desa bo'ladi, va boshqa qarindoshlar, shu bilan birga atrofimdagi hamkasblarim. Va birinchi ishni ulardan boshlaganman, to'g'risini aytadigan bo'lsam, ularga tushuntirishdan, ularga o'rgatishdan, ularni qaysidir ma'noda ularga ta'lim berishdan desa ham bo'ladi, boshlaganman. Chunki ilmiy ish mavzuyimni tanlaganimdan keyin bu mavzuda gapirishni boshlasam, ko'pchilik bunga qarshilik bildirish boshlagan. Ya'ni nima degani gender tengligi, nima, ayol erkak tengmi, qanaqasiga bu mavzuni keliningiz gapiryapti, masalan, xotining nimaga bu Ha, bu mavzuni gapiryapti? Dunyoqarash bo'yicha Ha, bular qarshiliklar. shunaqa bo'lgan ko'proq. Xavfsizlik bo'yicha emas. Yo'q, bu ko'proq dunyoqarash bo'yicha. Ya'ni endi man kelinman, mana man yozda 18 yil bo'ladi turmush Stereotipni qurganimga. buzgan ekansizda. Shunaqa, shu stereotip, ya'ni hech kim tushunmaganda, qanaqa bu kelin bo'lsa, buni uchta bolasi bor, u necha yillik nima, oilasi bor, masalan, nimaga bu mavzuda gapiradi? Nima yetmayapti? Nima yetmayapti? Ha, shunaqa Olammi bo'lgan. nimada? Va hatto shunaqa bo'lgan, uyimgacha kelishgan odamlar, uyimga kelib, qaynonam erimga "Sizni keliningiz yozayotgan maqolalar qaysidir oilalarni buzishiga sabab bo'ladi" degan mazmunda, shu yuzimga qarab ham gapirib, qarshiliklar bo'lganda. Lekin xudoga shukur, qaynonamlar rahmatli ham qo'llab quvvatlaganlar. Ya'ni o'zlari ham yurist edilar. To'g'ri, oldingi mana традицион konservativ qaynonalardan bo'lganlar, lekin baribir o'z haq huquqlari uchun kurashgan, talab qilgan ayol bo'lganlar. Va turmush o'rtog'imni ham eng menga yoqadigan taraflaridan bittasi bu, nima deydi, siz o'zingiz ishingizni qiling, man o'zim ishimni qilay, bir birimizga xalaqit bermaylik. O'shanda ham aytganlari, nima desang ham bu fikrini o'zgartirmaydi, bu nima desa ham san fikringni o'zgartirmaysan, qo'y, nima qilasizlar bir biringlar bilan urushib, bo'ldi, o'zini hamma ishini qilib yuraversin, xohlayaptimi, qilsin, buni tanlovi deb. Haligacha ham, masalan, qarshilik qilmaydilar. Masalan, har xil fikrlar bildiraman, har xil gaplar gapiraman. Man hozir ularga ham gapiryapman, masalan, ko'radilarmi yo'qmi bilmadimu, lekin hech qachon, masalan, mana bunaqa debsiz, bunaqa gapiribsiz deb kelmaganlar yonimgada. Ya'ni oiladan boshlangan qarshilik va oilam hozir va boshqa atrofdagilar ko'nikkani uchun manga hech narsa nima emas, nima deydi, manga hech qanaqa bir to'siq emas. Man o'ylaymanki, agar man oilamdan boshlab atrofimga ta'sir qilishni boshladimmi, demak, jamiyatga ham ta'sir qila olaman qaysidir ma'noda. To'g'ri, bu bo'lishi mumkin, ko'pchilik aytadi, "Ey, розовый очки ni yechgin", deyishadi. Ya'ni san, bu sani hayotingda bo'ladimi, sandan keyin, to'ppa to'g'ri, biz buni ushlab ko'rolmasligimiz mumkin, bu qo'yayotgan maqsadlarni. Lekin man bilaman, qilayotgan ishim, balki man hayotimda bu o'zgarishlarni ko'rmasman, lekin sezmasman u o'zgarishlarni, lekin man ishonamanki, bu gaplar, bu o'sha ta'lim, kontent deymiz yoki boshqa bir qanaqadir tadqiqotlar, umuman bu harakatlar qaysidir qizni, qaysidir ayolni, yigitni, erkakni o'sha xayolida, miyasida qanaqadir bitta savol Savol tug'ilib, o'sha savolni o'ylab, balkim qaysidir ma'noda uni dunyoqarashiga ta'sir qilishi mumkin degan bir shunaqa umid bor. Shuning uchun ham to'xtamayman, davom etaman, qiyinchilik, to'siqlarga qaramasdan. Bu mavzuda bitta manga aytilgan fikrni sizga ham aytaman, chunki bu manga ta'sir qilgan. Ishlagan joyimda, katta kompaniyada ishlaganimdan keyin, endi ishlaganman, davlat ishida ham, shaxsiy biznes bo'yicha ham ishlaganman. O'sha davlat tashkilotida ishlaganimda shunaqa xayollar kelardiki, bir o'zim nima qila olaman, qanaqa o'zgartirish qilishim mumkin, nimayam bo'lardi degan chetdan keladigan gaplarni endi ta'sir qiladi baribir. Shunda bitta odam manga bitta fikr aytganlar, Abror aka, esimda qolib ketgan: "Hech qachon o'zingga unaqa dema, hamma katta o'zgarish sandagi kichkina qadamdan boshlanishi mumkin." Shu narsa miyamda qolib ketgan. Shunga bu yo'nalishda to'xtamasligingiz uchun omad tilayman, sabr tilayman. Keyingi savolim, bu savol ham emas, endi fikr bilan bo'lishaman. O'zi umuman olganda bu mavzu kurashish uchun mavzu emas deb hisoblayman, chunki bu judayam oddiy holat bo'lishi kerakki, ayollar o'zi uchun kurashishi kerak emas, o'zini himoya qilish kerak emas yoki o'zi uchun qandaydir bir imkoniyatlar so'rab olishi kerak emas. Bu oddiy holat bo'lishi kerak deb o'ylayman. Shungayam o'zimda bo'ladigan shunaqa o'zgarishlar, endi feminizm deymiz, ko'pchilik balki feminizm ma'nosini boshqacha tushunar. Bu shunchaki oylik masalasida yoki imkoniyat, qayergadir borish, kim bilandir gaplasha olish bo'yicha teng huquqlilik hamma bilan, kiyinish masalasida, misol uchun, moshina haydash, taksistlik qilish, avtobus haydash shunchalik oddiy narsa bo'lishi kerakki, buni kim bilandir kurashish yoki kim bilandir спор lashib erishilinadigan narsa bo'lishi kerak emas deb hisoblayman. Misol uchun, bizada, afsuski, yana bir marta, jamiyatda shunaqa narsa borki, oddiy ishxonada ishlasangiz ham kurashishga majbursiz, ayol kishi bo'lsangiz, oylik ko'tarish masalasida yoki nima deydi, ishda ko'tarilish masalasida ham kurashishga majbursiz. Bu oddiy hol, chunki o'zimda ham bo'lgan bunaqa narsa. Umuman, ko'chada moshina qo'yish uchun ham, парковка qilish uchun ham siz anaqa, nima deydi, bir kamsitilgan, huquqi yo'q bir insonga aylanib qolasizda. Bu anaqa bir aqlga bir sig'maydigan narsalardan biri, chunki yaqinda mana bizada shunaqa holat bo'ldi. Bo'lib turadi. Ha, парковка bilan, ya'ni kim nima deydi, biza yashab turgan joyimizda hammani teng huquqi bor moshinani qo'yishga, chunki дом mana shunda turibdi va парковка miz oldida turibdi. Bitta xonadonda yashovchi inson ikkita moshinasini qo'ygan va shunaqa moshinasini bizani moshinaga taqab qo'yganki, aytyaptiki: "Erkak kishini chaqiringlar, erkak kishi bilan gaplashamiz." Siz bilan gaplashish mumkin emas. Ha, biz, man aytyapman: "Moshina maniki, man bilan gaplashasiz, man egasiman moshinani." "Yo'q, qanaqadir erkak kishi bo'lsa, erkak kishini chaqiring, biza gaplashamiz", deyapti. Endi kechirasizu, man to'g'risini aytaman, shallaqalik qilolmayman endi. Xudo biladi, u yerda qanaqa insonlar bor, darrov olib anaqa Telegram yulduzlariga tarqatib yuborishadida. Bo'lmasa, oddiy misol, nima desam bo'ladi, вот o'zimdan kelib chiqqan holda aytishim mumkinki, siz mani hozir huquqimni yoki mani ayol sifatida kamsityapsiz, как бы mani ham teng huquqim bor deyishgacha qo'ymadida shu narsani gapirishimga. Ketvordi, ikkinchi moshinasini olib kelib mani joyimga qo'yishga. Xuddiki go'yoki siz anavi odam emassizda. Shunaqa, shunaqa. Qo'pol qilib Shunaqa. aytganda, anavi O'zi kamroq odamsiz. Shunga olib kelmoqchi edim. Bu oddiy holat bo'lishi kerak, shu darajaga qachondir chiqishimiz kerak. Ya'ni mana kimdir ishga kirmoqchimi, ishga kirish kerak. Bizda ishga tanlanayotganda ham erkak kishi ustunroq ko'rinadi. Shunaqa. Ko'tarilish masalasida, shu должность ko'tarilish masalasida erkak kishi ustunroq ko'rinadi, ayol kishi ko'proq harakat qilishi kerak, ko'chada uni kimdir eshitishi uchun balandroq gapirish kerak. Shunaqa urush, nima deydi, bir urushga kirishi, misol uchun, o'zim uchun shunaqa qoida qilib olganmanki, bu urushdan kechganman, eshitilmayaptimi, yoki chiqib ketaman o'sha yerdan yoki balandroq gapiraman. Man kecholmayman, man oxirigacha boraman. Yo, bu oxirigacha borish emas, bu man o'zimni, наоборот, yutgan odam deb hisoblayman. Ya'ni siz ta'sir Qilishingiz mumkin va mumkin bo'lmagan holatlarni o'zingiz uchun aniq ko'ra Aniq olasiz, bilib belgilay olaman, olasiz. да, Tushunarli. Bilib olganman. Chunki mana aytganimdek, shu ishxonada, davlat ishida ham ishlaganman. Ancha qiyin bizda, O'zbekistonda davlat ishida ayol kishi uchun ishlash. Ya'ni nima deydi, teng huquqli bo'lib ishlash. Bo'ladi, ayol kishi rahbar bo'lishi kerak ekan deyishadida, qanaqadir ayol kishini o'tqizib qo'yishadi. Yo'q, unaqa bo'lishi kerak emas. Tabiiy tanlov asosida hech kim o'ylashi kerak emas. Ayol kishi ham, erkak kishi ham. Balki man o'tolmasman yoki mani eshitishmas degan narsa bo'lishi kerak emas. Bunaqa urush, bilmayman. Endi bizani jamiyatda hozir balki davridir. Chunki og'riqli mavzularimiz juda ham ko'p. Men buni bolaligimdan ko'rib kelganman. Bizni uyimizda shu buvim mahallada ayol kishilarni nima deydi, qo'llab-quvvatlash qanaqadir yo'nalishida ishlaganlar. Uyimizga juda ham ko'p yig'lab keladigan ayollar ko'p edi. Ayollar, onalar uyimdan haydab yubordi yoki erim urdi. U yoqda endi o'rganilgan, borib yaraштirilardi majburan yashalish bo'yicha. Вот. Haligacha bor. Bu narsa haligacha Haligacha bor. bor. Shu bo'yicha fikringiz? Bilasizmi, endi biza bu mavzuda ishlagandan keyin o'z-o'zidan mana ayollar teng huquqliligi, teng imkoniyatlar haqida gapiramiz va o'z-o'zidan ayollarga nisbatan zo'ravonlik, kamsitish holatlari bilan ham duch kelamiz va zo'ravonlik mavzusi, shahvoniy shilqimlik mavzusi, umuman oiladagi zo'ravonlik mavzusi juda og'riqli, og'ir va juda ko'p uchraydigan holat. Siz aytgan masala o'sha 30 yil oldin ham bor edi, haliyam bor. Ya'ni bizada, bilasizmi, mana shu ayollarga nisbatan zo'ravonlik oiladagi ko'rinishi haligacha oila ichidagi masala deb qaraladigan bitta Bekitish kerak. holat, bekitish kerak. Endi man buni huquqshunos sifatida aytaman, yashirin ko'rinishdagi jinoyat deb aytaman yoki latent ko'rinishdagi jinoyat. Oilani ichida har qanaqa munosabat go'yoki mumkin. Ya'ni bu oila, ayol kishini o'zini roli bor, vazifasi bor, erkak kishini o'zini roli bor, vazifasi bor. Ayol u yerda bo'ysunuvchi, erkak esa hukmronlik qiluvchi. И ayol u yerda hammaga bo'ysunishi kerak. U faqat turmush o'rtog'iga emas, balki qaynona, qaynota, oilani boshqa oila a'zolariga va unga nisbatan har qanaqa bo'layotgan munosabat bu xuddiki oilani bitta nima deydi, qismida, xullas, bu oddiy narsa judayam. Endi qachonki oila mana shu zo'ravonlik natijasida ajrim yoqasiga kelib qolsa yoki o'sha mahallagacha chiqsa bu narsa, masalan, ayol kishi chidolmasdan yordam so'rab, mani himoya qilinglar, mani uradi, tepadi, boshqa deb chiqadigan bo'lsa, mahallada shunaqa maxsus tizim bor. U yerda mana ayollar bilan ishlaydigan ijtimoiy xodim bor, yoshlar bilan ishlaydigan har xil o'zini nimalari bor, xodimlari bor. Ular birinchi nima qiladi? Ular vaziyatni o'rganadi. Vaziyatni o'rganadida, keyin man ko'p judayam eshitaman, manga bo'lgan murojaatlarda qanaqa shaklda o'rganadi. Hamma demayman, lekin ko'pincha. Mundoq keladida, uy joyiga qaraydi. Uy joyingiz yaxshi ekan, eringiz boqar ekan. Endi bo'lib turadi oilada deydi. O'zini ayblab ketadi yana. Chidamayapsan san, yengiltaysan degan yoki mana bolalaringizni yetim qoldirasizmi? Ertaga ajrashsangiz qayerga borasiz? Oilangizga sig'asizmi? Ya'ni man juda ko'p bunaqa holatlarni ko'rdim. Har doim bu haqida gapiramiz, biz ko'taramiz bu mavzuni, lekin aytishadiki, endi davlat tashkilotlari yo'q, biz bu bilan ishlayapmiz, biz tushuntiryapmiz deydi. Lekin mana amaliyot, real hayot unaqa emas. Ya'ni murojaat kelayotgan ayollar va ular murojaatni o'sha davlat tashkilotlariga qilmayapti, bizadagi faollarga qiladi. Instagram qayerdandir topadi yoki Не молчи ga yozadi. Va biz u yerda ko'ramiz bir xil, hatto ishonasizmi, mani o'zimni qachondir o'qitgan talaba qizlarim ham yozdi menga. Oilasida shunaqa holat bo'lgan, zo'ravonlikka uchragan, ariza yozgan. Endi hamma biladi o'zini huquqini, masalanda. Oilasiga kelib, "A, oilang yaxshi ekan-ku, namcha noshukursan" deb ketishgan. U shokda, u aytyapti, qanaqasiga deyapti. Man fuqaroman-ku deyapti. Mani ham qonun himoya qilishi kerak-ku. Nima farqi bor qanaqa oilada yashayotganim? Bu yerda asosiysi mani xavfsizligim emasmi yoki farzandlarim xavfsizligi emasmi deyapti. Yo'q. Bu narsa dunyoqarash bilan bog'liq. Bizada oila bu muqaddas hamma uchun, lekin oilani ichida bo'layotgan har qanaqa holat oilani ichida qolishi kerak. Oiladan tashqariga chiqdimi, demak kelin yomon. Tashqariga chiqargani uchun. Bu yerda hech kim aytmaydi, bu yerda eri urgan-ku, qaynona kun bermagan-ku yoki qaynota unaqa qilgan demaydi. Yo'q, faqatgina bu yerda kelin va u chidashi kerak. Qiyinchiliklarga chidasa, keyin bir yuzaga chiqadi degan qotib qolgan shunaqa stereotip qarashlar bor va bu zararli stereotip, zararli qarashlar va O'zbekistonni bu bo'yicha majburiyati bor. O'zbekiston davlat hukumat sifatida xalqaro darajada majburiyati bor jamiyatdagi zararli stereotiplar bilan kurashish. Ya'ni mana shunaqa insonni huquqi buzilishiga, o'lim, har xil jinoyatchilikka olib keladigan mana shu aytganimdek, chidash kerak, yarashtirish degan masala, bularga qarshi kurashish kerak. Lekin hali beri unaqa narsa bo'lmayapti. Qadamlar qo'yilgan, lekin judayam mayda, sekin, ya'ni tizimda bu, tushunyapsizmi? Odamlarni dunyoqarash bilan kurashish qiyin. Shuning uchun biz qonunlar qabul qilaveramiz, qilaveramiz. Lekin uni ishlatish bo'yicha Ishlatish bo'yicha keyin mana bitta to'polon qilib o'tiramiz, ishlamayapti deb. Endi hammasi umidimiz bor endi, xudo xohlasa. Endi bu muammo, man tushunishim bo'yicha, judayam eskidan, eskitdan emas, chuqur ildiz Chuqur otib ildiz otib ketgan. ketgan, Chunki shunaqa. baribir onaga qarshi bormaymiz. Umumiy qilib olganda, misol uchun, onamiz qaynona bo'lganida u bizga onalik qilgan, lekin kelinga onalik qilishi Qilolmaydi, qiyin bu qilolmaydi. narsa. Chunki ularni o'zini dunyosidan o'tib kelgan bu narsa. Ular o'zi hamma har xil qiyinchilikni qabul qiladi degan gaplar borku. Misol uchun, kimdir aytadi: "Man ko'rdim, san ko'rma" yoki "Man ko'rdim, давай san ham ko'r". Ko'pchilikda shunaqa endi. Shunaqa, shunaqa. Xuddi anavi kasallik odamga qanaqa ta'sir qiladi, bunaqa hayotiy tajriba ham hammaga har xil ta'sir qilsa kerak. Endi man aqllichilik qilmoqchi emasman, shunchaki fikrimni. Yo'q, siz to'g'ri gap aytyapsiz. Zo'ravonlik zanjiri deyiladi bu narsa, ya'ni katta avlod boshdan o'tkazgan qiyinchiliklarni go'yoki yosh avlod ham o'tkazishi kerak, shunda u hayotda kuchliroq bo'ladi. Yoki anavi bo'ladiku, masalan, yoshi kattaroq ayollar deylik yoki erkaklar mana qiyinchilikdan o'tdimi, demak, u qiyinchilikdan o'tgani uchun u boshqa, o'sha anavi armiyadagi дедовщина borku, shunaqa narsada. Oilada kelin qaynona munosabati ham ko'pincha shunga quriladi. Keyin ikkinchi masala, bu yerda hukmronlik masalasi. Mana kelin bo'lgan qaynona, qaynona bo'lgandan keyin hukmronlik qo'liga oladi va hukmronlik kimga nisbatan o'tkaza oladi? Albatta, o'zini farzandiga, keliniga, eng zaif bo'lgan nimaga, odamga o'sha oiladagi, va hamma xohlaganini qiladi. Shuning uchun bu yerda ko'p masalalar bor. Endi man psixolog emasman. Mana avlodlar o'rtasidagi farqlar ham bor dunyoqarashda, bu ham bor. Shuning uchun man aytaman, hozirgi qaynanalar, man ko'rayotgan judayam bir pozitiv tendensiya deymiz, bu o'sha qaynanalarni kelini bilan yashashni xohlamasligi. Mana man ko'p ko'ryapman hozir. Endi man balkim kam, bir kamroq odamlar bilan gaplasharman, butun O'zbekiston uchun gapirmayman. Bu, masalan, uy joy masalasi, moliyaviy masala bo'lishi mumkin, lekin man ko'rayotgan narsam ko'p, mana hozirgi yosh qaynanalarni ko'rayotganim: "Man kelinim bilan yashamayman, man alohida yashayman, bitta uyda yashashni xohlamayman, man o'zimni hayotim bor, mani erim bor, ana o'zi yashasin, mayli, bir haftada bir ko'rishib tursak yetadi. Ya'ni mani o'zimni hayotimni yashashni xohlayman, kimdir mani uyimda manga xizmat qilishi kerak emas." Ya'ni shunaqa gaplar gapirishyapti, man xursand bo'lib ketyapman. Voy, demak, sekin sekin O'zgarish bor. odamlar o'zgaryapti. Bizada, masalan, kelin xizmat qilishi kerak degan qarash borku, lekin kelinni onasiga hech kim borib xizmat qilmaydiku. Bu faqat xuddi o'g'ilni onasi ona, lekin kelinni onasi ona emas, ya'ni u должен, doim majbur. Hozir esa ikki tarafi ham qaralyaptida, ya'ni sekin sekin man ko'rayotgan holatlarda juda kam, 0,001% bo'lishi mumkin, lekin bor. Ya'ni man o'ylayman, bu kengayadi asta sekinlik bilan. Endi bunga ancha vaqt Ancha kerak bor, lekin albatta. asta sekinlik bilan O'zgarish. anchalik o'zgarish bo'lishi Muhimi mumkin. boshlangan Eng bo'lsa. asosiysi shu, nima deydi, uydagi zo'ravonlik mavzusi ko'tarilayotgani, bu so'z umuman kirib kelgani, Shunaqa. Gender tenglik so'zi hamda feminizm so'zi O'zbekistonga kirib kelgani, hozirgi paytda shu hattoki anaqa, nima deydi, katta yoshli mayli, yoshlarni ham tilidan tushmaydigan bir so'zlar kirib kelgani, bu уже qanaqadir anaqa foizdagi yutuq desa ham bo'ladida. Va shu zo'ravonlikka keladigan bo'lsak, endi man xohlaymanmi, yo'qmi, mani ham kasbim uncha uzoq emas bu mavzulardan. Tashqaridagi insonni shu zo'ravonlikka bo'lgan munosabati va o'sha zo'ravonlikka guvohi, agar o'sha zo'ravonlikni guvohi bo'lsa inson, qayerga murojaat qilishini, bizada bormi shunaqa bir горячая линия deydi, guvoh bo'lgan bir voqeasini gapirib berib yoki telefon qilib? Chunki biz, uzr, gapingizni bo'ldim, bizada shu yaqin orada shunaqa bir, nima deydi, situatsiya bo'ldi. Onamlar yashayotgan uyda qo'shni eri ichib kelganmi, bilmayman, uchta yosh bolasi bor, do'pposlab baqir chaqir bo'lgan paytida onam manga 12da telefon qilib aytyaptilar: "Nima qilay, mana shunaqa urush bo'lyapti, man qo'rqib ketyapman." 102. Pastga tusholmayman, mabodo mani urib qolsa там, eri ichib kelgan, eri anaqa eshiklarni tepib yotibdi, bolalari yig'lab yotibdi, anaqa xotiniga baqirib narsalar sinyapti. Bir bormi kimgadir telefon qilib aytish? Man o'zim bilmayman nima qilishni, man ishdaman. Man dedim: "Oyi, balkim участковой ga aytish kerakdir yoki anaqa, endi 102ga telefon qilsam kelisharmikin, kelishmasmikin", deyaptilarda. Mana shunaqa, nima deydi, Ikkilanish u bor. Ha, ikkilanish bo'lyapti, o'y xayol ketdi. Kimga anaqa mumkin bunaqa murojaatlarni qilish o'shanga? Bunaqa paytlarda endi Ko'pincha guvoh bo'lgan, anavi chetda turgan odam, qo'shnilar birinchi navbatda eng tez yetib keladigan bu 102, ichki ishlarga qilish kerak. Ikkinchisi bu 1259 degan raqam bor. U ham ichki ishlarniki, faqat ayollar bilan ishlaydigan, ishonch raqami ham desa bo'ladi. Lekin eng zo'ri bu 102. Ya'ni bular o'sha tartib saqlash, xavfsizlikni ta'minlash uchun mas'ul bo'lganlar. Keyingi masala bu endi ular, masalan, 102 bo'ldimi, 102 o'sha nima keladi, ichki ishlar keladi holat bo'yicha. Keyin u ayolni nimasiga qarab, so'roviga qarab, masalan, u oilaviy zo'ravonlikka uchradim deydigan bo'lsa, uni maxsus joyga olib ketishadi, markazlarga olib borib, psixolog bolalarni ham olib ketadi, maxsus reabilitatsiya markazlariga joylashtirish kerak. Ular bilan psixolog ishlaydi, yurist ishlaydi, kerak bo'lsa ijtimoiy xodim ishlaydi. Ya'ni tizimli yo'lga qo'yilgan. Lekin aynan guvohlar nima qilishi mumkin deganda, eng yaxshi bu 102, boshqa hech qayerda emas. 102 va hozir manimchalik bitta umumiy, xuddi mana Amerikada 911 raqamdagi 112mi degan bitta диспетчерский nima yo'lga qo'yildi. 112 yoki ha, 112 degan Bir yuz raqam. 12. 112 degan raqam. U yerda hamma nimalar bor. Ha, Hamma yo'nalish bo'yicha. tashkilotlar birga, ha, ishlaydi. Lekin eng zo'ri 102, eng zo'ri demayman, eng yaxshi yetib kelishi yetib keladi. Chunki har bir tushgan o'sha qo'ng'iroq bo'yicha ular tizimga tushadi, yozib olinadi va O'rganish ular shart. borib o'rganib joyiga chiqishi shart. Bitta misol aytmoqchi edim. 2002, 2003, ну, yosh edim o'sha paytda, esimda bor. Kelinoyim, katta akam uylangan paytlari uyda mehmondorchilik bo'ldida, man endi uyda qarashga qolaman deb ishga bormadim. Endi bizani ishimiz o'sha paytda media sohasida bo'lgan. Kechasi ham, kunduzi ham ishlangan. Ishxonaga tadbirga kelolmadim. И tadbirga kelmasligimni sababini uyda shu mehmondorchilik bor, kelinoyimga qarashaman deb aytdim endi. И manga javoban shunaqa gap bo'ldiki, uyda kelin borku deb aytildida. Man aytdim, man endi qarashim kerak, mayli, bir o'zi qiynalib qolishi mumkin desam, endi hozir anaqa so'zma so'z лох kim bo'ladi? Qayni singil, qayin uka, Qaynsingil. Qaynsingil deyiladi. San лох qaynsingil ekansan deb aytildi manga. И man javob, ответный javob, savol berdim. Sizni qizingizga mandagi лох qaynsingil uchrasa qanaqa xohlarmidingiz desam, ha, qiz bo'lsa boshqa narsa. Ha, ko'rdingizmi? Voy dod, ey Xudoyim, ey Xudoyim, bo'lib qo'yaman o'zim hozir. Nima deydi, bilmayman, balki man o'zim ham o'zbekcha oilada tug'ilib katta bo'lganman. Shu stereotiplardan o'tganman. Qiz bola kollejga kirishim ham urush, ну, kurashish bilan bo'lgan, institutga kirishim ham kurashish bilan bo'lgan. Chunki yoki doktor yoki o'qituvchi bo'lishingiz kerak. Man boshqa yo'nalish tanlaganman. Shu uchun kurashib, harakat qilib, o'zim intilib, o'qishga, ishga kirib ishlab yurganman. Endi shuni orqasidan hozirga kelib balki bu narsadan o'tgandirman. Manga neytral ko'rinadi ko'p narsa и oilaviy tomondan ham uyimizga tushgan kelinlarni man boshidan o'zimni shunaqa tarbiyalaganmanki, opam sifatida. Endi u mani ota onam unaqa qilish tug'ishi shart emas. Chunki kim bilandir yaqin bo'lishingiz uchun qarindosh bo'lish shart emas deb hisoblaymanda. Shuning uchun shunaqa narsalardan o'tib kelganim uchun balki umumiy bunaqa situatsiyalarga нейтрально qarayman. Ishxonalarda ham, shu davlat ishida ishlaganimda ham ko'p anaqa bo'lganman. И bitta yana institutda ko'rganim bor edi situatsiya. Domla, endi философский yo'nalishda o'qiganmanda, psixologman o'zi. Domlamizni doim gapirardilar: "Vohli erga tegmanglar, vohli erga tegmanglar, oldin o'qish kerak, iloji bo'lsa turmush qurayotganda брачный kontrakt qilish kerak", derdilar. Man u domladan, nima deydi, восхищаться qilardimda. O'zlari qizlarini 16 yoshda uzatdilar просто. U manimcha uzatib keyin anaqa pand yeganlarda ular. Shunga keyin Yo'q, sizlarga gapirib bizaga o'tgan. Gapirib berardilar birinchi. O'sha biza nechinchi yil o'qiganmiz? Man 4-kursimda uzatganlar qizlarini 16. Na, ungacha vohli Shuning uchun uzatmanglar deb ha, aytardilar. Shuning uchun man aytmoqchiman, odamlar balki gapiraverar, lekin praktikasi baribir jamiyatdan kelib chiqib bo'ladi demoqchimanda. Ichida boshqa narsa bo'lsa ham, u majbur u odam. Bilasizmi, o'zi odamzod o'zi ijtimoiy mavjudot. Ya'ni ijtimoiylashish kerak. Bu, masalan, yolg'izlikda yashash juda ham qiyin va bizaga jamiyatni oqlovi juda muhim. Ya'ni biza jamiyatga kirib ketishimiz, o'sha jamiyat bilan birlashishimiz, ana integratsiya bo'lib, u yerda odamlarni oqlovi qanaqadir juda katta rol o'ynaydi-da. Va siz aytayotgan masala, bitta narsa aytsam, hozir kulasiz, man 18 yoshda turmushga chiqqanman. Endi bilgandirsilar, katta qizim bor, 17ga to'ladi qizim. Shuning uchun yoshingizni so'radim. Shunaqa, 18 yoshda turmushga chiqqanman, birinchi kursni bitirib va ketma ket farzandli bo'lganman. 19 yoshda birinchi farzandim, 20 yoshda ikkinchi farzandimni olib dunyoga keltirganman. Ketma ket, bir yosh orasida farq. Ham o'qiganman, ham kelin bo'lganman, ham ona bo'lganman. Manga yordam albatta bo'lgan oilada, enagalar, yordamchilar, hammasi, sharoitlar bo'lgan, lekin baribir juda qiyin, sog'liq taraflama ham, boshqa taraflama ham. Va man ham sizni domlangizdagi ko'pincha aytaman, erta turmush bo'lmasligi kerak deyman. Nimaga bunaqa deb aytaman? Chunki man hamma erta turmush qiyinchiliklarini o'zimda his qilganman va boshqa qizlarga buni ravo ko'rmayman. Man hattoki 20 yoshli qizlar turmushga chiqsa ham, man ham o'zim 18da turmushga chiqqanman, "Voy bechora, hali yosh, voy bola ko'p", mana shunaqa deb o'tiramanda. Keyin manga "O'zing 18", o'shaning uchun ham aytyapmanda, bola deb qo'yamanda. Shuning uchun domlani anavi "aytganini qil, qilganini qilma" degan gap xuddi shu narsa. Bilasizmi, erta turmush yoki bolalar o'rtasidagi nikoh, bizada hozir nikoh yoshi 18 yosh. Oldin 17 yosh edi qizlarga, 18 yosh o'g'il bolalarga edi, siz o'qigan payt. 16 yoshdan ham mumkin edi, agarda qanaqadir sabablar keltirilsa, hokimiyat ruxsat berardi. Hozir bizada 18 yosh, 17 yosh ham mumkin, lekin bu qiyin judayam. Hozir qiyinlashtirib qo'yishgan bu narsani, lekin bu ham baribir erta turmush hisoblanadi, 18 yosh. Va jamiyatni bosimiga chidash oson emas. Siz yolg'izlanib qolasiz. Siz yolg'izlanganingizdan keyin bu qiyin, bu og'ir. Hamma ham jamiyatga qarshi yurolmaydi, atrofdagi qarindoshlariga, yaqinlariga qarshi yurolmaydi. Sekin sekin odamlarni yo'qotishni boshlaydi. Anavi изгой dek bo'lib qoladi va majbur bo'ladi nima, tizimga, mana shu jamiyat o'rnatgan ko'rinmas qanaqadir qoidalarga bo'ysunishga. Bo'ysunmaydiganlar bu kamchilik, bir marginal guruh. Va bo'ysunmaydiganlar kamchilik bo'lgandan keyin ular o'zini qoidasini hayotiga tatbiq qilishni boshlaydi, hech kim bilan ishi bo'lmaydi. Mana shunaqa biza, man o'ylayman, bo'ysunmaydiganlar ko'paysa bizani jamiyatda, biz mana shu qotib qolgan kelin bu odam emas, лох qaynısingil yordam bersa degan narsalardan bizni qutulishimiz mumkin. Man ham qaynagachiman, ukam bor. Qayn egachi, ukamni ayoliga man qaynagachi bo'laman. Qayn Qaynapa. Siz Qayn opa. qoidasi bo'yicha kontroller bo'lishingiz kerakda, to'g'rimi? Ularni mana qoida bo'yicha man aytaman, mani singlim bor, o'zimdan 3 yosh kichkina, u ham qaynagachi, chunki ukam bilan oramizdagi farq 12 yosh. 2 yil bo'ldi uylanganiga. Biza, man aytamanda, qaynagachi sifatida qaynagachi emasmiz-da, xullas. Anavi qaynagachi so'zi bilan hamma assotsiatsiya bo'ladigan hamma negativ qanaqadir nimalar yo'q bizada. Man o'zim maqtamoqchi emasman, kelinim ham mana nima berishlarim, komment yozib qo'yardichi bo'lmasa. Aytmoqchi bo'lganim, biza teskarisi, biza oyi tushuntiramiz, ya'ni Bosib. kelin, er, xotin, kelin, O'zini ishi. ya'ni endi oyim ham o'zi biladilar, tushunadilar bu narsalarni-ku. Lekin biz shunaqa nima qilib turamiz va umuman ishimiz yo'q, aralashmaymiz. Bir oyda bitta borsak katta gap, hamma o'zini hayoti. Man aytmoqchi bo'lganim, o'zingizni oilangizdan boshlasangiz, mani nazarimda, keyin sekin-sekin buni bir rol modeli sifatida boshqa oilalarga bir misol qilib qilsangiz bo'ladi-da. Albatta. Bo'lmasa o'zingizni oilangiz shunaqa bo'lib tursa, o'sha sizni domlangizdagi, bu yoqda keyin "Yo'q, bunaqa qilmanglar" desangiz, hech kim sizni gapingizni quloq ham solmaydi, hech kim sizga hurmat ham qilmaydi. Masalan, bu shunchaki gapiraveradi deb Domlajon, aytiladi. o'zingizda nima gap? Manikini qo'yaver bo'ladi. Ana, mahalladan bo'ladi. chiqadigan xotinlarda eng qizig'i, shunaqa yoshi katta ayollar bor edi. Kelinni yomon tarafini gapiradigan g'iybatchi endi bo'ladi-ku hamma mahallada, Shunaqa. o'zbekcha mahallalarda. Opani o'zlarini o'g'illari uchinchi marta uylanyotgandilar-da. Bu narsalar hech kim aytmaydi. Bu narsalar Yana aytmaydi. bitta narsa aytmoqchi edim. Mana, misol uchun, jamiyatni muammosini mana aytyapsiz, oiladan boshlab. Bu narsaga juda ham qo'shilaman, chunki hamma tarbiyani o'zimizdan boshlaganimiz birinchi o'rinda muhim. И aytmoqchi bo'lgan narsam, qanaqa o'ylaysiz, sizni fikringiz? Misol uchun, shaxsiy man o'zim o'ylayman, bizada oilaviy tarbiyada o'g'ilni ustun ko'rilishi, qiz bolani shu uy ishlariga yoki kelin bo'lishga tarbiyalanish degan narsa, shu eski stereotip qancha paytda o'zgaradi va bu o'zgaradimi? Voy, juda ham og'riqli savol berdingiz, deydi-ku. Chunki hozir yana To'g'ri bitta aytasiz, narsa ha. aytaman, shaxsiy fikrim, man farzandim bo'lsa, man ko'proq mehrni qiz bolaga bergan bo'lardim, финансовый taraflama ham. Chunki qiz bolada ham o'ziga yarasha, nima deydi, anavi orqasida anaqa bo'lishi kerak, xavfsizlik yostiqchasi deydi-ku. Bo'lishi kerak, albatta. Kerak bo'lsa uy joy. Bizada o'g'ilga qilinadi u narsa. Birinchi o'rinda hamma narsa o'g'ilga. Bitta o'g'il bo'lsa, undan qo'rqinchli narsa yo'q deb o'ylayman bizada. Shuni orqasidan ham o'g'il bolani qanaqadir dunyoqarashini yoki hayotga bo'lgan qiziqishini o'ldirib qo'yish degan narsalar. Qiz bolada teskarisi, uni shaxs sifatida sindirib qo'yish degan narsalar juda ham kuchli o'zbek mentalitetida. Endi man yomonlamoqchi emasman. Buni orqasidan erkak kishini, nima deydi, kuchsiz bo'lib qolishi yoki hamma narsaga tayyorligiga o'rganib qolishi, qizlarda judayam kuchli bo'lishga moyilligi borligi. Shu narsa bo'yicha fikringiz? Man Bilasizmi, hozir qiz bola psixolog bilan sifatida qiz fikr bola qildim. bilan o'g'il bolaga nisbatan munosabat oiladan boshlanadi va u bolaligidan atrofdan, ya'ni ularni ijtimoiylashuv jarayonida shakllanadi. Ya'ni jamiyatda qiz bola qanaqa bo'lishi kerak, qanaqa ayol, haqiqiy qiz bola, yaxshi qiz qanaqa bo'ladi va o'g'il bola qanaqa bo'lishi kerak. O'g'il bola boricha qabul qilinadi ko'p holatlarda. Unga, masalan, qandaydir yutuqlar, bir nima, faqatgina unga endi bitta nima bor, bir кошелёк sifatida qaraladi. Ya'ni san ertaga Boqasan. oila boquvchisi bo'lasan, ota onangni boqishing kerak, xotining, bola chaqang, ya'ni umuman moliyaviy bosim juda kuchli. Bu bor. Qizlarga nisbatan 10 barobar. Moliyaviy taraflama hech qanaqa talab yo'q, ya'ni ishi yo'q ko'p holatlarda, lekin kelin, xizmatkor, yaxshi ona bo'lishi kerakligi, qiz sifatida, nima deydi, boshini pastga qilib turishi kerak, ya'ni hamma konfliktlarga kirishmasligi kerak, judayam sipo, yaxshi qiz bo'lishi kerak va hayotda har qanaqa holatga chidamli bo'lishi kerak deb ko'proq qizlarga o'rgatiladi va ikki xil munosabat bo'ladi. Bu narsa albatta judayam yomon. Nimaga? Chunki jamiyatda, hayotda har xil holat bo'lishi mumkin-da. Masalan, qizlar hayotida turmushga chiqqandan keyin, endi man yomon niyat qilishda emas, har xil holat bo'lishi mumkin. Ajrashib ketishi mumkin. Hech kim nima qilinmagan, bundan himoyalanmagan yoki turmush o'rtog'i olamdan o'tib qolishi mumkin. Yoki umuman olganda nogironlik bo'lib qolishi mumkin. Mana ko'p bunaqa oilalarni bilaman-da, avariya boshqa natijasida va bo'yniga o'sha narsa tushib qolishi mumkin. Lekin bolaligidan faqatgina kimdirga tobe bo'lishga o'rgatilgan qizlarga bu hayot og'irlik qiladida. Har doim ham oila a'zolari, ota-ona qo'llab-quvvatlamasligi mumkin. Ya'ni odam o'zini xavfsiz his qilishi uchun, bu jamiyatda yashash, to'laqonli yashash uchun eng birinchi navbatda uni xavfsizligi, bilamiz nimadan, u Maslow piramidasi bo'yicha qaraydigan bo'lsak ham, xavfsizligi uni uyi borligi, masalan, bazaviy nimalari, ehtiyojlari qondirilgan bo'lishi kerak va eng asosiysi moliyaviy yostiqchasi bo'lishi shart. Moliyaviy mustaqil bo'lgan qizlar, ayollar ko'p holatlarda turmush o'rtog'iga nisbatan ham, bo'lajak turmush o'rtog'iga nisbatan ham qanaqadir talablari bo'ladi. Va bu judayam to'g'ri, sog'lom talablar. Ya'ni kamiga ko'nib ketish emas. Mani shunaqa talabim bor. Man bo'lajak farzandlarim otasini mana bunaqa bunaqa bo'lishini xohlayman. Masalan, bu anu mahrga gelik so'rash demoqchi emasman, lekin aytmoqchi bo'lganim, o'zi uchun dunyoqarashi to'g'ri keladigan, har taraflama mos bo'lgan turmush o'rtoq qidirish, topish yoki kutish masalanda. Endi bizada buni qoralashadi. Yo'q, qiz bola, yo'q, qiz bola chidashi, kutishi kerak emas. Qiz bola o'sha odam bir marta hayotga keladimi, o'sha hayotida anu достойно yashab ketishni xohlaydi hamma ham. Bizada unaqa narsa o'rgatilmaydi. Bizada ko'pincha yaxshi joydan chiqdimi, 17 yoshmi, bervor, 18mi, bervor, Ertaga yaxshi joy chiqadimi, bo'ldi, yo'qmi? Chiqadimi, yo'qmi, qolib ketadi, 20 yosh bo'ldi, qari qiz, tamom. Masalanda, haligacha shunaqa gaplar eshitamiz, voy, 21, 22 bo'lib ketdi. Nima qilibdi? 21, 22 o'tirib juda nima. A, o'g'il bolada bu narsa nimaga olib keladi? O'g'il bolaga, o'g'il bola shunchaki odam bo'lgani uchun u zo'rda, u erkak, u erkak, erkak bo'ldi, u farqi yo'q. Ikkinchi marta uylansa Bor shunaqalar ham, ikki marta, uch normal marta holat. Uylanganlar ham bor, normal. И yana onalar ko'pincha aytadi, man onasi o'pmagan qizni, qiz bolani olib beraman deb, anu birdaniga bir oy birinchi xotini ketgandan keyin, hali ajrashmasdan turib, shuni olib kelib qo'yadi. Masalanda, bor shunaqa narsa, anu shar'iy nikoh qilib qo'yishadi, keyin ajrashuv bir yillab, 2 yillab davom etishi mumkin, lekin bu yerda yashayveradi u qiz ham bechora. U shunga ko'nadiganlar ham borda. Shuning uchun bizada bu katta-katta muammolarga olib kelishi mumkin-da. Ota-onalar bitta narsani tushunishi kerak. Qiz bolami, o'g'il bolami, bu farzand birinchidan. Inson bu. Masalan, u bechoralar tug'ilganda jinsini tanlab qo'ymagan. Tug'ilib bo'ldi, man qiz bola bo'laman, o'g'il bola bo'laman demagan. Shunchaki inson bo'lib tug'ildi. Keyin qaysidir yoshga kelib tushunyapti, u qiz bola bola ekan, o'g'il bola ekan. Unga aytishyapti: "San uydan chiqmagin, san uyda mana bu ish qilgin, 5 yosh bolaga, 6 yosh, ko'chani sipir." Masalan, kelin salom qildirishadi. Shunga o'xshash. O'g'il bolaga nima, ko'chada kimdirlar urushib kelsa, o'g'il bola молодец, urushish, kuchini ko'rsatish, bu ularni bir faxrdek katta qilinadi. Keyinchalik bu uni o'zini oilasida ham ko'rinishi mumkin. Ya'ni bitta stolga urdi, xotini jim bo'lishi kerak, bitta urdi, xotini jim bo'lishi kerak. Ya'ni shunaqa bir qarashlarga olib keladida. Bu o'sha ijtimoiylashuv natijasida bo'ladi. Bu ota onalar shuni o'ylashi kerak. Ya'ni biz farzandni ajratishga haqqimiz yo'q. U dunyoga keldi, bizani majburiyatimiz, konstitutsiyada ham yozib qo'yilgan bu narsa, unga ta'lim berish, uni o'qitish, o'sha kerakli ehtiyojlarini qondirish va mustaqil bo'lgandan keyin uni hayotga qo'yib yuborish. Bizada unaqa narsa, afsuski, qiz bolaga kelganda kimdirga topshirib yuboray deydi, tezroq qutulay. O'g'il bolaga kelganda yo'q, u mana bu yubkasini oldida ushlab o'tiradi ko'pincha. Farzandli bo'lsa ham, uchta to'rtta farzandli bo'lsa ham, baribir u, nima desam ekan, anavi onasini o'g'li birinchi navbatda. Va eng nimasi, bilasizlarmi, nima o'rgatiladi? Mana, ona, bizani jamiyatda manga eng yoqmaydigan narsa: ona muqaddas, ona muqaddasda, faqat sani onang muqaddasda, tushunyapsizmi? Boshqa hech kimni onasi muqaddas emas, xotiningni onasi muqaddas emas, birov ko'chadagi odamni onasi muqaddas, yo'q, sani onang faqat muqaddas. Xotini ham kimnidir onasiligi. Yo'q, xotini ham emas, yo'q, uni onasi muqaddas, faqat shu narsa o'rgatiladida. Aslida hamma onalar muqaddas. Ayol. Ayol o'zi muqaddas demaylik, odam deylik. Mana, odam, u farqi yo'q, kim kimni onasi, kimni singlisi, opasi, yo'q. O'zingga taalluqli bo'lsa, u muqaddas, boshqalarniki qiziq emas, bo'lmasligi kerakda. Shu narsani man aytaman, inson huquqlari, mana, ayol huquqi inson huquqi deb biz ko'p gapiramiz. Bu xalqaro darajada ham bir как lozungdek gap. Ayol huquqi, ayol huquqi uchun kurashilmaydi, inson huquqi uchun kurashiladi. Shunchaki u ayol bo'lgani uchun kamroq inson degan qarash bor. Unaqa emas. Jinsi ayol. U shunchaki. Shunchaki jinsi ayolda, o'sha ayol bo'lib tug'ilmagin sharqda deydiku, shunaqa. Hozirgi kunda oxirgi o'qigan ma'lumotlarim orasida bitta narsa mani xursand qildi. Hozirgi davrga kelib, erkaklarni soni ayollarni sonidan ortib borayotgan ekan. Bu narsa ko'p narsaga sabab bo'lishi mumkin. Ayollarni hurmati ko'tarilishi, qadri ko'tarilishi и tanlov huquqi ayolga nisbatan. Chunki man aytmoqchi bo'lgan narsam, ayolga, ayollarga ham tanlov huquqi berilishi. Вот, hozir anaqa kommentariyalarda bo'ladi. Misol uchun, ko'pchilik, man o'qib chiqqanim bo'yicha, feminizmni boshqacha tushunishar ekan. Shunaqa. Feminizmni erkak kishisiz hayot yoki erkak kishiga qarshilik, turmush qurmaslik, ko'pchilik tushunar Mana, ekan man narsani. Feministkaman. Man feministman. Shuni, shu Hamma uchun. Terminni Man feministman. Mani erim ham bor, uchta bolam bor. Man o'zbek xonadonining keliniman 18 yildan beri. Shu terminni oson til bilan Tushuntirib beraman. tushuntirib bering. Feminizm nima? Feminizm, o'zi feminizm degani, mana, feminist so'zi ayol deganida. Feminizm bu harakat. Bu ayollar tomonidan 100 yillar avval o'zini fundamental huquqi uchun boshlangan kurash hisoblanadi. 100 yillar avval ayollar jamiyatda hech qanaqa qadrga ega bo'lmagan. Ularni ovozi ham bo'lmagan, ularni haq huquqi ham bo'lmagan. Ular, masalan, biror ishda ishlasa, kamroq oylik olgan. Ular hamma ishlarda ham ishlolmagan. Saylovda, masalan, o'zini ovoz berishga haqqi bo'lmagan. Erini ruxsatisiz, masalan, bolalarga ham haqqi bo'lmagan. Erini ruxsatisiz, umuman mulkdek bo'lgan. Xuddi mana, otasi eriga mulk bo'lib o'tgan. Bu butun dunyoda bo'lgan va Yevropa mamlakatlarida o'sha 100 yillar avval boshlangan harakat suffrajistlar harakati deyiladi. Bu o'sha o'zini saylov huquqi uchun kurashgan ayollar harakati bo'lgan va shundan birinchi, nima deydi, feminizm to'lqini boshlangan. Feminizm bir qancha to'lqinlardan iborat va uni judayam yo'nalishlari ko'p. Va feminizm o'zi o'sha ayolni inson sifatida tan olinib, o'zini bazaviy fundamental huquqlari uchun kurashishi. Ya'ni erkak kabi teng huquqli bo'lish imkoniyati, imkoniyatlar tengligi uchun kurashishi. Bu yillar davomida, mana, asta-sekinlik bilan ta'lim olish huquqi uchun kurash bo'lgan, masalan, ajrashish huquqi uchun kurash bo'lgan, mulkka egalik qilish huquqi uchun kurash. Ya'ni bu uzoq vaqt emas, 100 yil unaqa ko'p emasda. Endi, endi, endi. Hattoki, masalan, biza hozirgi kunda aytishadi, bo'ldi, hamma huquqlaringlar bor, nimasiga kurashasizlar deyiladi. Huquqlarimiz bor, formal konstitutsiyada yozib qo'yilgan, lekin imkoniyatlarimiz teng emas. Haligacha ayol kim ekanligi, uni jamiyatdagi roli, uni majburiyati belgilab qo'yilgan odamlarning ongida va bu narsa qonundan ham kuchliroq ishlaydi. Ya'ni siz ta'lim olish huquqiga egasiz, lekin maktabga qiz bola chiqariladi o'qishga, masalan, ta'lim olish huquqi 9-sinfga kelgandan keyin, ko'pincha bu uzoqroq regionlarda bo'ladi, bu O'zbekiston misolida aytyapman, 9-sinfdan keyin maktabga yuborilmaydi, uni turmushga berib yuborishadi. Chekka qishloqlarda bu narsa juda keng tarqalgan. Turmushga berib yuborishadi, farqi yo'q, qonun nima degan, u bolami hali, go'dakmi, farqi yo'q, u shunchaki shar'iy nikoh. Hech kim uni, uzoq regionlarda asosan buni nima qilinmaydi, 8-sinfdan ularni nima deydi, anavi unashtirib qo'yishadi. Ko'rgandirsizlar, har xil videolar chiqib ketgan, bor bu narsa, har xil regionlarda bor. Bu bitta nima, lekin bizada Chaqaloq qonunda tug'ilishi yozib qo'ygan, ha, qonun yozilgan, ular teng huquqli ta'lim olishi mumkin, lekin amalda dunyoqarash, odamlarning mentaliteti, mana shu ayollarni roli hayotdagi faqat eng oliy maqsad bu turmushga chiqish deb, ta'limdan ham kechib shuni berib yuborishadi erga. Yoki ishlash bo'yicha, masalan, kasblar bo'yicha gapirdingiz, man ham pedagogman, masalan, lekin man pedagog bo'lishni xohlamaganman. Man uchun ham bu rollar belgilangan qaysidir joylarda. Man, masalan, boshqa soha, yurist bo'lish niyatim bor edi, lekin boshqa sohada ishlamoqchi edim, boshqa yo'nalishda ishlamoqchi edim. Hozir xursandman, albatta, lekin o'sha paytda manda qarshilik bo'lgan. Yaxshi, u paytda qarshilik bo'lgan, ya'ni man xohlamayman pedagog bo'lishni, nimaga man pedagog bo'lishim kerak deb qarshilik bo'lgan. Lekin manga, aytganimdek, bu rol belgilangan man uchun, chunki man ayol kishiman. Man, masalan, обед vaqtigacha kelib uy ishlarimni ham qilishga ulgurishim kerak degan shunaqa bir maqsad bo'lgan. Aytmoqchi bo'lganim, bizda huquqlar bor, teng deb belgilab qo'yilgan hamma qonun kodekslarda, lekin imkoniyatlar teng emas. Imkoniyatlar tengligi uchun biz kurashamiz. Mana shu narsa feminizm. Feminizm deb atamasanglar ham bo'ladi, shunchaki bizada sal ayol huquqi haqida gapirsangiz, feminist deb shunday yopishtirib. Masalan, man aytyapmanku, bir 5 yil bo'ldimi, 5 yil, 4 yil bo'ldi bu mavzuda gapirayotganimga, o'shanda manga feminist deb клеймо yopishtirib qo'yishdi. Man, masalan, man faxrlanaman, man "O'zbekona feminizm qanday bo'lishi mumkin" degan maqola ham yozganman. "O'zbekona feminizm qanday bo'lishi mumkin" degan maqola. Va agar har bir huquqshunos aslida feminist bo'lishi kerak, chunki bu inson huquqlari bilan bog'liq masala. Логично. Bizada feminist bu haqorat. Manga haqorat emas, man faxrlanaman, man feministkaman. Ha, man o'zbek feministiman, o'zbek kelin feministiman, mana bilib qo'yinglar de. И shu narsa uchun agar kimdir хейт qilsa, bemalol, u manga hech qanaqa ta'sir qilmaydi bu narsa. Bizada tushunishmaydiki, ayol o'z huquqini, inson sifatida huquqini talab qilyaptimi, bu uni konstitutsiyaviy huquqi. Bu hech qanaqa kimdir berib qo'yishi kerak yo'q, bu konstitutsiyaviy huquqi, u erkinligi va davlat buni ta'minlab berishi kerak. Bo'ldi, bu oddiy, judayam oddiy bo'lgan haqiqat. Bo'ldi, ertaga парковка ni o'zim hal qilaman. Yo'q, bu judayam o'zi chuqur mavzu. Mana shu Chuqur mavzu. aytganim, ildiz otib ketgan, ya'ni bizani ota onalarimizdan o'tib kelayotgan og'riqli mavzu. Xuddi aytganingizdek, "Семья не без уродов" deydiyu, bizani uyda ham ayol kishilar pedagog, erkak kishilar biznes yo'nalishida yoki ularda выбор bor, bitta man boshqa yo'nalishda kurashib kurashib O'sha menman o'sha nima deydi. Menman. Man aytmoqchi bo'lganim, har kunimizda uchratamiz u narsani, har kuni kurash. Biza ko'proq kurashamiz erkak kishiga nisbatan, chunki ularda hamma narsa oson, ayol kishi uchun qiyin. Ularda hamma yoqda, erkaklar uchun, yigitlar uchun ko'p joylarda yashil chiroq. Shunaqa. Qizlarda yo'q. Masalan, ishga kirmoqchi bo'lsa ham, agarda yosh qiz bo'lsa, ertaga turmushga chiqib ketadi deb ish beruvchi xohlamaydi olishi. Agar yosh kelin bo'lsa, ertaga dekretga chiqib ketadi. Agar yosh bolasi bo'lsa, ko'p больничный ga chiqadi deydi yoki Ajrashgan masalan, bo'lsa, подкатывать qiladi. Shunaqa bo'lishi mumkin, ha. Afsuski. Bor shu narsa. Undan tashqari, lavozimdan lavozimga ko'tarish masalasida ham, hattoki yoki nima bo'lganda, ayol kishini qo'ymaylik, u Shunaqa. 20, u, masalan, chiqmaydi, kechgacha qolmaydi ishda yoki oilam deb yugurib ketadi. Ya'ni o'z o'zidan har taraflama diskriminatsiyada, kamsitish bo'ladi. Lekin aslida unaqa qonun unaqa ishlamasligi kerak. Masalan, oila qurish bu haq huquq, erkinlik, farzandli bo'lish bu bo'lajak soliq to'lovchini tug'ib berish bu davlat uchun va inson kapitali, masalanda, bu tushunish kerak bu narsani. Va davlat, hukumat bu nima deydi, masalalar bilan kurashish kerak qonun nuqtai nazaridan va amaliyotda ham ijrosini ta'minlash nuqtai nazaridan. Bizada hozircha bu muammo baribir Sust. bor, sust. Oxirgi ko'rgan videoyim, mani qiz judayam qiziq bo'ldi manga bu narsa. Qaysi страница ligi esimda yo'q, topsam, ekranga chiqartirib qo'yamiz. Odamlarga o'zimizni o'zbek, Toshkentda yurishibdi, adashmasam, Toshkentda yurishibdi, so'rovnoma o'tkazishyapti: "O'zbekistonda ayol kishi prezident bo'lishi mumkinmi?" Manga odamlarni reaksiyasi judayam qiziq bo'ldi, uni ko'rish kerak deb. Mana bunaqa bo'ldi: "Yo'q, albatta". Sezyapsanmi, ayol kishi prezident bo'lishi mumkinmi degan savolni xayolidan o'tkazmagan u odamlar. Shu darajadaki, ayol kishini shu qanaqadir должность da ishlashi yoki ko'tarilishi degan mavzularni hattoki shu ko'chada yurgan odamlarimiz, afsuski, xayolidan ham o'tkazishmagan. Yana bitta manga ta'sir qilgan video: bir aktivist opa bor ekanlar, adashmasam, deputatlar ular. Facebookda ko'rib qoldim, intervyu berganlar. Judayam jiddiy mavzu. Kommentariyga kirsangiz, u ayolni kiyingani haqida Klassika. anaqa ketyapti, fikr almashishlar ketyapti erkak kishilar tomonidan. Shunaqa. Hozir Judayam nimagadir achinarli holat. Диванный kritiklar oldin Shunaqa. ayollar bo'lardi, anaqa, nima deydi, uy bekalari bo'lishardi. Hozir nimagadir Qiziqib, anaqa yosh odammikan balki deb страница larga ham kirib ko'rdim shu kommentatorlarni, yoshlari katta. Man o'sha kuni xayolimga kelgan narsa чемодан yig'ish bo'ldi-da, to'g'risi. Tushunaman sizni hissiyotlaringiz, manda ham bo'lib turadi bir bir. Yo'q, siz shuni ichidasizda, man Man shuni hozir ichidaman, ha. Man aytganimdek, man ham birinchi, shu birinchi eng katta olgan hate im bu o'sha 2021-yil Kunuzga bergan intervyuimdan keyin mani ham o'tirishimdan tortib, ya'ni oyog'imni chalishtirib o'tirgan edim, shimda edim. O'tirishim, yuz tuzilishim, oyog'imni chalishtirib o'tiribdi. Hamma yog'im yopiq edi lekin, hech qayertim ochiq emas edi. Ikir chikirlaringizgacha. Yo'q, ya'ni nimalar ham deyishmaganda, ya'ni bu o'zi erga teganmi bu qiz deb ham eshitgan, endi bu kompliment, конечно, но baribirga ham erga teganmi o'zi, oldin turmushi mushtlarni yeb ko'rsin, keyin gapirsin, mana shunaqa mazmunda. Keyin boshida ro'moli qani? Xullas, har narsada, ya'ni sizni gapingiz muhim emas, u yerda gapirayotgan gapingiz emas, uni shaklingiz muhim. Bu kommentlar. Ikkinchi masala, shaxsiyatga endi o'tish har doim bo'lardi. Keyin sekin-sekin odamlar, manimcha, endi mani ko'rayotgan auditoriya, manimcha, o'rgandi, bildi va adashmasam, o'tgan yili Ular degan loyiha bor, kim bilsa, YouTube'da. Ularga Laziz chaqirgandilar intervyu olish uchun mandan. Va o'shanda endi har xil mavzularda gaplashdik. Man Twitterda, hozirgi Xda faolman. U yerda biz ko'p har xil mavzularda bahslashamiz, gaplashamiz. Mani juda yaxshi bilishadi u yerda. Va ularga chaqirdim deb Laziz qo'ysa, odamlar bo'ldi, ko'rmayman. Bu sonini ko'rmayman, Laziz aka deb, voy, faqat erkaklar yozdi. Faqat yigitlar yozdi. Man hurmatim sizga tushdi. Nimaga siz bu xotinni chaqirdingiz? Kommentlar ham shunaqa. Ya'ni keyin menga aytishdi, qolgan faollar aytishdi, bunchalik odamlarni qo'rqitib qo'ydingiz, Kamola. Ko'rishga ham qo'rqishyapti intervyungizni deb aytishdida. Rostdan ham shunaqa. Ya'ni sizni gapirgan gapingiz muhim emas, sizga yopishtirilgan o'sha клеймо, tamg'a muhim. Mayli, kimga qiziq bo'lsa ko'radi, ko'rmaydigani ko'rmaydi, hech qanaqa nima emas. Yoki anu, a, yana keyin aytishadiki, bu feministlar juda ham usta, fikringizni o'zgartirib qo'yadi deydi. Qiziqda. Bu feministlar. Bu feministlar, ha, shunaqa gaplar ham man o'qiganman, qiziq judayam. Sizni страница ngizda bitta videoga ko'zim tushib qoldi. Televideniyega chaqirishgan ekan. Reaksiyangizga judayam maza qildim. Memlar bo'ldi bu, mem. Chunki Butun man Telegram mani, chunki kanalida. mani o'zim emotsiyalarimni ko'pchilik kuzatib, Gapiradi. yaxshi ko'rishadi и kuzatishadi. Ishxonada ham nimadir situatsiya bo'lsa, hamma kalla manga qarab turgan bo'ladi. Man basharadagi memni ko'rish uchun. Shu situatsiyada ham televideniyega chiqdingiz, oldingizdagi yoshi katta erkak ekanlar, endi akamiz. Shuni qo'ying shu yerga, iltimos. Shuni videosini qo'yib ketamiz. Gapirishga gapirib oldilarda, keyin kulib, ichlarida yig'lab o'tirdilarmi, xullas, qanaqadir o'zgarish bo'ldi. Odam o'zgarishi judayam ichida katta o'zgarish bo'ldi. Nima mavzuda edi, man что-то Shu gender tenglik bo'yicha anaqa gap bo'ldi. Bularga должность bo'yicha gapiryaptilarda. San Ayol rahbarlar. Ayol kishi должен katta ishxonada ishlab, rahbar darajasida o'tirsa, to'yga kim boradi degan ma'noda gapiriladi. И bularni o'sha yerda reaksiyalarini ko'rish kerak. Rostdan. U odam, eng qizig'i, u odam Adolat partiyasi raisi bo'lganda bir paytlar. Xo'p. Ya'ni adolat degani, bu bilishinglar uchun, bu inson huquqlari, teng huquqlilik, teng imkoniyatlar haqida aslida. Lekin ular shunaqa gap aytyaptilarki, ayol kishi rahbar bo'lsa, ertaga to'yga borishi bor, har xil ma'rakalarga borishi bor. Qanaqa qilib boradi? Borolmaydi. Borolmasa, keyin qaynonasi chaqiradi bir narsa. И endi man yuzlarim o'sha yerda o'zida o'zgarib, bir narsalar bo'lib ketdi. A u operatorlar, keyin boshlovchilar ham mani bilishadi. O'sha именно o'sha joyini shunaqa qo'yib qo'yishdi. Ular gapiryaptilar, mani yuzimni mimikasi turibdi-da televideniyada. Zo'r video bo'libdi lekin. Keyin uni olib, keyin man savol berdim. Xo'p, siz rahbar bo'lmoqchisiz. Tasavvur qiling, siz rahbarsiz. To'y hashamga borasizmi dedim. To'y hashamga borasizmi, yo'qmi dedim. Yo, bormaysizmi desam, Boraman, qanaqa qilib borasiz, qanaqa qilib rahbar bo'lib turib buni bir o'zaro совмещать qilasiz ham. Endi bu hayotda hamma narsa rejali, reja bilan qilsa, demak, ayol kishi ham, farqi yo'q, u jinsiga qarab emas, rejali bo'lishiga qarab to'y hashamni hal qilar ekan. Kalla qo'yish mumkin. Aka sindilar lekin. Lekin o'sha nimani man Twitterga qo'ydim o'shanda, shu именно joyini man, chunki ko'pincha o'zim chiqqan podkastlarni ko'rmaymanda, anavi endi ko'rgim kelmaydi, lekin mana shuni joyini ko'rib qoldim. Shu joy bor edi, kesib tashlashgan deb o'yladim, televideniye ko'p kesadi, qo'yishgan ekan. Uni mundoq olib qo'yuvdim, ketdi: Alimov bloger Nurbek, Asanov Eldar, Zafarella yana bloger, ishqilib bor yo'q bloger Telegram kanalida aylantirdi shu videoni, ishqilib juda nima bo'lgan. Voy, mayli, mavzu judayam chuqur. Bu mavzuni bemalol anaqa, nima deydi, bir piyola choy ustida gaplashib, yotib olib gaplashsak ham tugamaydi. Kamola opa, bizani anaqa podkastimizni bir an'anasi bor. Sizga aytgandim gaplashganimizda, har bitta kelgan mehmon mana bunaqa sovg'alarni bizga tashlab ketadi, lekin u sovg'a o'sha kelgan mehmonga qachonlardir qadrli bo'lgan va hozirgi paytda endi ja qadrini yo'qotmagan, lekin nima desam bo'ladi, endi yurakdan chiqarib berishga arziydigan bir sovg'a. Olib keldim. Ha, sovg'angizni bersangiz bizga. Biza shunaqa so'rab olamiz. Hop. Aa! Voy. Bu mani "Подпольные девочки Кабула" degan kitob. Qobulning yashirin qizlari deb tarjima qildik biz o'zimiz. Bu kitobni Jenni Nordberg tomonidan yozilgan, Pulitser mukofotiga ega bo'lgan bu asar. Bu kitobni nimaga olib keldim? Man bu kitobni yig'lab o'qiganman, to'g'risi. Man uchun judayam qadrli. Bu bir 2-3 yil oldin o'qigan kitobim bo'ladi. O'sha Twitterda, yana aytaman, bizani o'zimizni nimamiz, jamiyatimiz borda kichkinagina. U yerda Book Club Uz degan bitta platforma ochilgan edi o'sha paytda va biz eng birinchi shu kitobni o'qiganmiz. Ya'ni bir e'lon bo'ladi, oy kitobi va buni o'qiymiz bir oy va keyin yig'ilib, как podkast ko'rinishida onlayn muhokama qilamiz. Bu kitobni o'shanda o'qiganman. Yig'lab yig'lab o'qiganman, ko'z yoshlarim ham bor u yerda. Va o'qiganimda nimaga man yuragim judayam bir qiynalib o'qiganim sababi, O'zbekiston bilan juda ko'p parallel ko'rganmanda. Ya'ni u yerdagi qizlarni roli, jamiyatdagi o'rni haqida, kurashi haqida. Mana biz bugun judayam ko'p kurash haqida gapirdik. Hammani o'zini kurashi bor hayotida. Hammani o'ziga yarasha kurashi bor va qizlarni, ayollarni birlashtiradigan narsa bu kurash, tanish bir birimizgada. Biz uchun bu bir nima deydi, anavi напоминание deydiku, ya'ni esdan chiqarmaslik, kurashni to'xtatmaslik. Va man bilaman, shu bir kitob o'qib bo'lgandan keyin 1-2 oydan keyin Ilhom teatrida "Подпольные девочки Кабула" qo'yildi. Man unga tusholmadim, lekin man bilaman, haligacha bor, qo'yiladi. Niginaxon o'ynaganlar u yerda. O'zim borolmaganman, lekin juda borishni xohlaganman, borib tushaman. Bu kitob man shu yerda qoldirmoqchiman sizlarga sovg'a sifatida, qizlar. Mana, Rahmat. sizni qo'lingizga bera qoling. Va unaqa yangi emas, lekin man uchun juda qadrli va Ko'z chuqur ma'noga ega. Va o'sha aytganimdek, qizlarga, ayollarga bir eslatma: kurash har doim bo'lgan, bo'ladi. Kurash har doim kuch bo'lmaydi, lekin harakat qilishimiz kerak va birlashishimiz kerak, qo'shni davlatdagi holatga tushib qolmaslik uchun ham. Albatta. Shuning uchun bu kitobni sizlarga sovg'a qildim. Avtograf qo'yib berish mumkin, xohlasangiz. Albatta. Yozib, Yozib, yozib. Yozib, anaqa, nima deydi, qaysi payt olgansiz, qaysi payt yig'lagansiz, qaysi anaqalarida, nima, betlarida yig'i izlari qolgan, o'shalarigacha yozib bering. Chunki bu kitobni o'ziga yarasha o'rni bor va bu kitob asosida bizani teatrda spektakl qo'yilgan, ya'ni chet eldan kelgan rejissyor aynan mana shu kitob asosida shu, nima deydi, asarni yaratib, spektakl qilib, haligacha, nima desam bo'ladi, sold out, anshlagga ega bo'lgan va aktual mavzudan tushmaydigan bir asarlardan biri bo'lgan bu kitobdagi har bitta yozilgan hikoyalar. Shuning uchun hammaga tavsiya qilaman va rahmat sizga kattakon yana bir marta. O'sha endi endi repetitsiyalar boshlangan paytlari, endi shu kitob, уже ikkita kitobim bo'ldi, uyda ham bor bu kitob. Demak, bu manga. Bu sanga, albatta, o'qi. Bu yerdagi mavzular, siz aytgandek, parallel, judayam bizaga yaqin. Va bizada shu kichkina bir sahna bor. Spektaklni ko'rganlar bilishadi. Titanikka sahnasini qo'yishgan va o'sha yerda qizlar umuman ko'chaga chiqish, kasb tanlash, birinchi muhabbat nima ekanligini aynan mana shu kino orqali bilishgan. Tasavvur Va qilib ko'rish. Tasavvur ham qilishgan. Ha, hattoki u yerda shunaqa savol borki, birinchi muhabbat nima u? Umuman muhabbat so'zi nima? Turmushga chiqish nima u? Chunki qiz bolalar tug'ilgani bilan ularni o'g'il bolacha kiyintirib, o'g'il bola sifatida tarbiya qilishgan. Chunki qiz bola bo'lish bu judayam xavfli va nima desam, Qadrsiz. Qadrsiz, ha. Va qiz bola bu qanaqadir bir tamg'adek. Xuddi kim u odam emas, u qiz bola. Bo'ldi. Shu. Spektaklga albatta keling, men sizni taklif qilaman. Kelaman. Biz sizni kutamiz. Memalchiga kelibsiz, подпольный ga ham keling. Kelaman. Sizga kattakon rahmat bugungi qiziqarli suhbat uchun. Fikr almashganlarimiz o'zimizga ham birinchi o'rinda va kuzatuvchilarga foydali bo'ladi deb umid qilaman. Kattakon rahmat kelganingizga. Rahmat sizlarga ham taklif uchun. Charchamang, eng muhimi, chunki sizda kurash albatta davom etadi deb umid qilaman. Nafaqat kurash, bularni o'zlarini Telegram botlari bor hattoki. Ha, voy, shuni aytib ketsam maylimi? Albatta. Ayting. Bir oy oldin menga o'zi juda ham ko'p ayollardan murojaatlar kelardi. Doim anavi huquqiy maslahat so'rab, zo'ravonlik holatlar bo'yicha. Tizimlashtirishga vaqtim yo'q edi. Bir oy oldin o'zimda kuch to'plab, volontyorlarni yig'dim, talabalarim ichida, yuristlar ham bor, amaliyotchi. Va biz Ayol huquqi degan Telegram botni ishga tushirdik. Bu Telegram botga ayollar o'sha o'zi shu huquqiy yuridik maslahat, bepul huquqiy yuridik maslahat olishi mumkin. U yerda bizani talabalar o'tiradi. Men ularni hammasini tekshirib nima qilaman. Biza o'sha moliyaviy imkoniyati bo'lmagan, huquqiy maslahatga muhtoj bo'lgan, zo'ravonlikka uchragan ayollarga bepul huquqiy maslahat beramiz. Va o'sha botni buni bir oy bo'ldi ishga tushirganimizga. Hozirgi kunga qadar bir 300 ga yaqin murojaat keldi. 300 ga yaqin murojaatni 24/7 o'sha mani yulduzlarim, mani talabalarim o'qib, o'rganib, maksimal darajada yordam berishga harakat qilishadi. Shuning uchun agar kimga huquqiy maslahat kerak bo'ladigan bo'lsa, bepul biza bu xizmatni qilamiz. Hech qanaqa moliyaviy nima yo'q. Faqatgina shu bu dunyoni, bu jamiyatni adolatliroq, yaxshiroq qilish uchun qanaqadir mayda kichkina qadam. Sizdek odamlar ko'paysin. Zo'r. Yozib qo'yamiz agar Albatta, man manzilini ссылка ni jo'natib bersangiz. qo'yaman. Albatta. Bo'ldi. Hammaga rahmat. Hammaga Kattakon. rahmat. Rahmat, rahmat. Ko'rishguncha. Rahmat.